yolg'onga to'ldirma. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar. Tez kunda Dilora opa bilan yangi ijodimiz marhamat kutinglar. So'rashni bo'ladi, umid qilaman. Otangni, onangni. Assalomu alaykum aziz do'stlarimiz. Juda ham ajoyib bir jarayondaman. Qo'shiq yubordi menga. Bilmasam bo'ladi, she'rlar shu darajada chiroyliki. Qalbim larzaga kelib, shu qo'shiqmani kelib yozdim. Men o'ylaymanki, har bitta ota-onani bu qalbiga bir huzur bersa kerak. Farzandlarimiz iymonli, yaxshi farzand bo'lsa, ota-onam deydigan halol bola bo'lsa, ilohim. Ya nima deyish mumkin? Albatta qo'shiqni eshitib o'zlaringiz baho berasiz. Menga juda ham yoqdi. Sog' bo'linglar. Onangni Otay, otay.